بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge nisbeten sahabe-i kiramlar şu derecede muhabbetli idiler ki hatta ki bizler tasavvur hem kıla almayımız. Öyle fikrimizde onge ahir geçe yete almayımız. Keriler, bana şu sözlerimizini sahabe-i kiramların hayatlarda bulgen bazı bir vakiyeler bilen örgenip öteylik. Sahabe-i kiramlar rivayet kaldılar ki bir kişi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemnin huzurlarına gelip ya Resulallah qiyomat qachon dedilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar ki, sen qiyomatga nima tayyorlading? Ya Rasululloh, namozimning ko'pligi, ro'zam, sadaqotlarim bilan hech narsa deya olmayman. Lekin Alloh va uning rasuliga bo'lgan muhabbatim bor, dedilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bo'lsalar unga javoban, anta ma'a man ahbabta. Sen kimlarni yaxshi ko'rsang, kimlarga muhabbat qo'ygan bo'lsang, shular bilan birga bo'lasan dedilar. Yonlarida turgan sahobi ikromdan so'radi: "Ya Rasululloh, bizlarchi?" Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Sizlar ham xuddi shunday." Sahobi ikromlar aytadilar: "Mana shu kunda shu darajada xursand bo'ldikki, shu darajada shod bo'ldikki, buni hech kim tasavvur qila olmaydi." Ha azizlar, haqiqatan ham inson o'zini yaxshi ko'rgani, mehri tushgani o'zi sevgani, muhabbat qo'ygani bilan nafaqat bu dunyoda, balki oxiratda ham birga bo'lishni orzu qiladi, havas qiladi. Ansoriylardan bir zot keldilar Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam huzurlariga. Lekin o zotning yuzlarida qandaydir xafachilik, mahzunlik, bir ozgina bo'lsa-da g'am tashvishga botganlik ko'rinib turar edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam so'radilar: "Ey falonchi, nima uchun g'amginsan? Nima tashvishing bor?" Ya Rasululloh, bir narsani o'ylab tashvishga botdim, xafaman. Nimani o'ylading? Qani o'ylagan narsangni aytchi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga shundayligi zot kelgan sahobi ikrom o'zlarini xafaliklarini, mahzunliklarini sababini bayon qildilar. Ya Rasululloh, biz shu yerda qachon xohlasangiz sizga nazar solamiz. Qachon xohlasangiz siz bilan birga bo'lamiz. Siz bilan ham suhbatmiz. Siz bilan soyadek ergashib yuramiz, qadamba qadam birgalikda hayot kechiramiz, hamzamonmiz. Lekin o'ylab qoldim, kunlar kelib bir kuni siz Rafiqul A'loga rihlat qilganingizda, nabiylar va rasullar bilan birga bo'lganingizda biz nima qilamiz? Mana o'sha ayriliqni ko'z oldimga keltirib xafa bo'lyapman, mag'zum bo'lyapman, noumid bo'lyapman dedilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga ham bu savol birinchi marta berilayotgan ekan. U zot ham chuqur tafakkurga, oy xayolga botdilar, javob bera olmadilar. Bir ozdan keyin Alloh subhanahu va taolo tomonidan vahiy nozil bo'ldi. Man yuti'illaha var rasula fa ulaika ma'allazina an'ama Allohu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-solihin va hasuna ulaika rafiqa sadaqallohu alazim. Kim Allohga va rasulga itoat etsa, bas ana o'shalar Alloh ne'mat qilib bergan zotlar, nabiylar, siddiqlar, shahidlar va solihlar ila birgadurlar va ular qanday ham yaxshi rafiqdurlar deydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tezligida bir kishini jo'natdilar. Haligi odam bir ozgina ketib qolgan ekan, orqasidan borib bashoratni yetkazdirdilar. Ha azizlar, sahobi ikromlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga shu darajada muhabbatli edilarki, ular ushbu muhabbatsiz hayotni tasavvur qila olmas edilar. Ular hayotning mazmuni, yashashdan ko'zlangan maqsad, tiriklik va butun vujud borliq hamma-hammasi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning muhabbatlari. O'shanga bog'liq bo'lgan narsa sifatida tasavvur qilar edilar. Shuning uchun ham Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan ayni muhabbat to'g'risida va shunga tegishli bo'lgan masalalar to'g'risida o'nlab hadis sharhlar vorid bo'lgan. Necha-necha sahobi ikromlar kelib,
aynan xuddi shunga o'xshash bir holatlarni payg'ambarimiz alayhisalotu vasallamdan so'raganlar. Rabi' ibn Ka'b al-Aslami radhiyallohu anhu aytadilarki, bir kuni men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birgalikda tunadim. Tunda kechasi u zotning nima xizmatlari bo'lsa, hammasini tayyorladim. Va hattoki tahoratlarga suv ham tayyorlab berdim. Shunda u zot so'ra dedilar. Ya'ni ya Rasululloh, jannatda sizni rafiqingiz bo'lishni istayman. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bundan boshqa narsani emasmi dedilar. Men yo'q ya Rasululloh dedim. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, undan bo'lsa, seni o'zing menga ko'p sajda qilish ila yordam bergin dedilar. Mana bu hadis sharifdan ma'lum bo'ladiki, azizlar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbat, u zotni yaxshi ko'rishlik, mehr oqibat quruq so'z emas. Balandparvoz she'rlar, nazmlar emas. To'qilgan afsonalar, rivoyatlar, hikoyatlar bilan emas, balki amal bilan bo'lar ekan. U zotning sunnatlariga og'ishmasdan itoat etib amal qilish bilan, sunnatni hayotga tatbiq etish bilan va sunnat bilan hayotni bezash bilan bo'lar ekan. Ha azizlar, haqiqatan ham sahobiy ikromlar quruq so'zdagi faqatgina nazariy ma'lumotlarnigina o'zida mujassam qilgan insonlar emas edi. Ular eshitgan har bir buyruq, har bir qaytariqqa og'ishmasdan amal qilar va hayotga tatbiq etar edilar. Shuning uchun ham u zotlar tirikliklarida yo'q, ko'pchiliklari jannatning bashoratini, chiptasini qo'lga kiritdilar. Va payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana shular to'g'risida bashorat berganlar. Azizlar, bizlarchi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga nisbatan muhabbatimiz qay darajada? U zotning sunnatlariga amal qilyapmizmi? Muhabbat qanday o'lchanadi o'zi? U zotni sevamiz deb da'vo qilamiz u, shu da'voimizda haqmizmi, rostgo'ymizmi? Buni bilishimiz uchun o'zimizni o'zimiz bir taftish qilib ko'raylik. Tasavvur qiling, agar o'zimizning xohish idrokimiz, shaxsiy bir ehtiyojimiz, biror bir ishimiz bilan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari qarama-qarshi kelib qolsa, bir-biriga zid kelib qolsa, biz o'zimizning xohishimiz, istagimizni tanlaymizmi yoki unga qarshi bo'lgan shariat ahkomi bo'lgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarini tanlaymizmi? Agar bordi-yu biz haqiqatan ham o'z xohishimiz, istagimiz, niyatlarimiz, maqsadlarimiz, orzu-havaslarimizni bir chetga surib, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarini tanlay olsak, shunda biz sadoqatli ummatmiz. Rasulullohni sevamiz, Rasulullohni yaxshi ko'ramiz. Ota-onamiz, farzandlarimiz, butun borlig'imiz, vujudimiz, butun dunyo, hamma narsa payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning muhabbatlaridan keyin turadi desak, ana shunda biz rostgo'y bo'lamiz. Shunda inshaalloh biz oyati karimada aytilganidek, qiyomat kunida nafaqat oddiy bir jannat, balki jannatning eng to'risidan joy olib, nabiylar, siddiqlar, shahidlar va solih insonlar bilan birga bo'lishi baxtiga muyassar bo'lamiz. Buning uchun esa imkoniyat bor. Har birimizda imkoniyat bor. Biz shu bugun bilan yashaylik. Kechagi kun o'tdi. Ertangi kun qaysi birimiz uchun keladi, qaysi birimiz uchun kelmaydi, buni Allohning o'zi bilguvchidir. Azizlar, bugungi kun Mavludi Sharif kunlari. Bugungi kun Rabiul Avval oyining kunlari, soatlari, daqiqalari. Uni g'animat bilib, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hayotimizdan tabora yo'qolib borayotgan, amaldan qolib borayotgan sunnatlarini qayta tiriltiraylik, hayotga tatbiq etaylik va mana shunda ummatman deb da'vo qilsak balki arzir. Hazrati Bilol radhiyallohu anhuni hayotlarini o'rgangan bo'lsalaring yaxshi bilasizlar. U zot payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga bo'lgan muhabbatlarining samarasi o'laroq u zotning vafotlaridan keyin Madina shahrini tark etdilar. Nima uchun tark etganligining sababi esa u zotni o'zlari aytadilar. Men Madina shahrini Rasulullohsiz tasavvur qila olmayman. Madina shahrining har bir burchagi, har bir ashyosi menga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni eslatib turadi. Men buni Rasulullohsiz tasavvur qila olmayman. Shuning uchun bu yerda yasha olmayman, chida olmayman, sabr qila olmayman deb Madinani tark etib chiqib ketdilar. Biror bir yumush bilan, zarurat bilan Madina shahriga kelib qolsa, sahobi ikromlarning qalblari osmon va falakka ko'tarilar, shod bo'lar edi. Hazrat Biloldan: "Ey Bilol,
bir azan aytib bergin hammamiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davridan bir eslashaylik, bir xotiralaylik deb hammas iltimos qilardilar. Hazrat Bilal radhiyallohu anhu azan aytadigan joyga ko'tarilib, Allohu akbar deganlarida butun sahobi ikromlar dod faryod qilib yig'lashar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam xuddi qaytib kelganlaridek tasavvur qilar, o'zlarini eng o'sha saodatli insonlar sifatida ko'rar va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni sog'inganliklarini, u zotga tezroq erishish intiqligida ekanliklarini izhor qilishardi. Hazrat Bilolning ovozlarini eshitib, bir-birlarini tabriklashardi. Azizlar, sahobi ikromlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ana shunday muhabbatli bo'lganlar. Bizlarchi, bizlar ham albatta imkoniyatimiz bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni ko'ra olmagan bo'lsak-da, u zot bilan ham zamon bo'la olmagan bo'lsak-da, lekin u zotning qoldirgan meroslari hammasi butunligicha bizlarga yetib kelgan. Qolaversa, Alloh subhanahu va taolo oyat karimasida o'zi aytdi-ku. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis sharhlarida ham al-mar'u ma'a man ahabba, kishi o'zi sevgani bilan, o'zi yaxshi ko'rgani bilan birga bo'ladi dedilar-ku. Bizlar hozirda ham aynan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni sevsak, yaxshi ko'rsak, u zotning sunnatlarini hayotga tatbiq etsak, amal qilsak, albatta bu dunyoda yetishmagan ne'matlarimiz, bu dunyoda yetishmagan qanchadan qancha fazilatlar, barakotlar, rahmatlarga inshaalloh qiyomat kunida jannatda erishamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan hamsuhbat bo'lishlik, u zotning muborak jamollariga termilib turishlik va jannatdagi barcha ne'matlarga erishamiz. Sahobi ikromlar bo'lsalar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muhabbatlari oldida hattoki jannatning ne'matlarini nazarlariga ilmadilar. So'ra deganlarida men jannatda bo'layin demadilar, balki sizni yaxshi ko'raman, siz bilan birga bo'lishni xohlayman dedilar. Mana bu haqiqiy sadoqatli ummatning muhabbati edi. Bizlarga ham Alloh ana shunday muhabbatlardan nasib aylasin.